Xullas, qarindoshlar, tarvuzni muzlatib, anangdan keyin shunday qilib maydalab, uni chopperga solib, ustidan qaymoq solib, var etib aylantiradigan bo'lsa, tarvuz обязательно muzlagan bo'lishi kerak ekan. Mana shunday ichkin jabir ajoyib tarvuzli мороженое bo'lar ekan, mushti bay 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 bay. Endi esa O'xsharmikan, a? Deb turib, именно shu retseptni sinab ko'raman deb 2 hafta oldin tarvuzni muzlatib, bemalol yong'oq chaqsa bo'ladigan darajada qotirganimdan so'ng bir amallab pichoqda maydalab oldim, qarindoshlar. Bir ham qiyin kechdi shu maydalash. Muzlagan tarvuzni kesishdan qiyin ish yo'q ekan, qarindoshlar. Muzlagan tarvuzlarimizni mayda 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 qilib olganimizdan so'ng uni ustidan chopperga ayamasdan qaymoqni soldim-ku. Bay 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 bay, hozirdan buni mazasi qanaqa chiqishini tasavvur qilyapman. Ogohlantiraman, qarindoshlar, bunday ichkin muzli мороженое ni hamma chopperlar ham qilib bera olmaydi. Qarabsizki, bizning tarvuzdan tayyorlangan мороженое miz tayyor. Rangini, chiroyliligini qaranglar buni. Albatta, bu мороженое ni degustatsiya qilishdan oldin o'ziga mos bo'lgan Xitoydan заказ qilingan bunday ichkin мороженое stakaniga soldim. Ko'rinishini qarasanglarchi, qimmat restoranlarda beradigan мороженое ga o'xshadimi? A? Ana endi degustatsiyani boshlasak ham bo'ladi, qarindoshlar. Qani, qaymoq bilan tarvuzni aralashmasdan qanaqa мороженое chiqarkan deb yeb ko'rsam, qarindoshlar, shunaqangi zo'r narsa bo'lar ekan. Ishonavering, bunaqa мороженое ni hali beri yeb ko'rmagansiz. Mazasi juda ham yoqqanini ketma-ket yeyotganimdan sezgan bo'lsanglar kerak. Xullas, qarindoshlar, обязательно buni uyda sinab ko'rishinglar kerak. Retseptni qarindoshlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin, a?